Azim nima qilsana? Rezbasi ketgan mana buni. Joyida rezbasini ochib, remontniga qilib beramiz. Svarka qilinmaydi bu? Yo'q. Rezba toydiriladi faqat. Mana rezba kichkina bo'lib qolgandan keyin O'sha gaykasini navarga qilib toraytirib berasan, o'sha mana unga rezba ochib bunga qotirasan keyin. da O'zi standart bo'ladi bu. standart. Hozirgi Zilimizni chulug'ini gayka spesialni yasalyapti. O'zini родной передер qilyapti. Biz svarka qilib beramiz, spesialni elektrodni. Oddiy kempi emas bu. И Azim buni полностью rastoshka qilib rezba ochib beradi. Mani ishim qolib ketdi-ku, ertalab 8 da kelganman. Uyg'otganman Azimni. Endi bunga bundan ortiq bo'lmaydi. O'rgatganda qilmadingmi? Mana gaykasi keriga ana buralishi, likillashi umuman Sal plotniroq. plotniy. Ana mana shunda ahvolda biroz qiyinroq, mana kuch kerak bo'lyapti. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Bu videoni Zid Haydi degan tanishlarga tashlab qo'yinglar. Sog' bo'linglar.